Assalomu alaykum, muhojirda ishlab yurgan yurtdoshlarim. Mana bu samolyot qimmat bo'lgani sababli bizlar avtobusga mana shu Mashtarofadan bilet so'rab olgandik. Mana avtobusga o'tkazdi bizlarni. O'zi metroda kutib oldi, olib keldi. Xudo xohlasa jo'natyapti. Ishonarli ekan. Shu ham qarab ish tutaveringizlar. Assalomu alaykum aziz musofirlar. Agarda siz Moskva yoki Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonga ishonchli avtobus yoki taksi izlayotgan bo'lsangiz, onda +7 968 662 08 08 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, o'z o'rningizni band qilishingiz mumkin. Hujjatlaringizda har qanday muammosi bo'lsa ham, muammosiz olib ketishga kafolat beramiz. Kanalga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.